Preview. Yurtimizda foydali qazilmalarga boy bo'lgan konlardan Olmaliq kon metallurgiya kombinatining ishlab chiqarish zanjiri boshlanadi. Ahamiyatlisi, aynan respublikamizdagi 4 ta, ya'ni Toshkent, Jizzax, Surxondaryo va Namangan viloyatlaridagi oltin, kumush, mis, porfir hamda polimetal rudalarga boy bo'lgan konlar Olmaliq kon metallurgiya kombinatini asosiy xom ashyo bilan ta'minlaydi. Ayni paytda biz Qalmoqqir kon boshqarmasidamiz va ushbu boshqarmaning yoshlar vakilini suhbatga chorlaymiz. Assalomu alaykum Xurshid. Assalomu alaykum. Mana hozir biz ajoyib manzarani guvohi bo'lib turibmiz-da. Albatta. Aslida bu bizning ko'zimizga ajoyib manzara bo'lib ko'rinadi, lekin buning ortida o'ziga xos mehnat va natija uchun asos bor. Albatta. Keling, hozir mana yuqorida ta'kidlaganimdek, kombinatimiz konlari haqida sizdan ozgina ma'lumot olsak. Albatta. Nursora, bilasizmi, umumiy olib qaraganda kon sohasi, yuqorida aytib o'tganingizdek, kombinatimizning asosini tashkil etadi. Qalmoqqir konidan farqli o'laroq ko'plab foydali qazilmalarga boy bo'lgan konlarimiz ham mavjud. Masalan, kumush polimetalli xondiza koni, rux qo'rg'oshinli uchquloch koni, shu bilan birgalikda qizil olma, qayrog'och, ko'chbuloq, pirmirob, g'uzoqsoy hamda kovulda konlari oltin, kumush rudalari bilan kombinatimizni ishlab chiqarishini xomashyo bilan ta'minlab turadi. Va ko'rib turganingiz, bu Qalmoqqir koni bugungi kunga kelib Qalmoqqir konining o'lchamlari uzunligi 4000 metrni, eni 2000 metrni hamda chuqurligi 500 metrgacha tashkil etadi. Konimiz 1954-yilda Boris Nesledov tomonidan topilgan va o'sha paytlardan boshlab konimizda ishlab chiqarish jarayonlari bugungi kungacha to'xtagan emas. Xurshid, bilasizmi, mana shunday ma'lumotlar bor-da, Olmaliq kon metallurgiya kombinatining ochiq va juda yirik konlari aynan Olmaliqda joylashgan va boshqa hududlardagi esa asosan yopiq konlar. Albatta. Demak, bu Olmaliq zamini mana shunday nodir qimmatbaho metallarga boyligidanmi bu? Albatta, xudo nazari tushgan yerlarda yashayapmizki, mana shu foydali qazilmalarimiz hammasi qo'l ostimizda. Faqatgina bularni qazib olishimiz uchun bizdan faqatgina ayniqsa yoshlardan albatta mehnat talab etiladi. Yuqorida aytib o'tganimdek, bu konimiz ochilguniga qadar barcha yerlarimiz ko'rib turganingizdek tepalik. Ha, mana shunday ko'rinishda bo'lgan. Albatta, mana shunday ko'rinishda bo'lgan barchasi. Adashmasam, bu yerda mahallalar bo'lgan va mana shu hududlarda mahallalar bo'lgan. Albatta, bu yerda aholi yashash punktlari joylashgan bo'lgan. Bu yerda odamlar biz bilgan o'sha o'zbek xalqi, chorvachilik bilan, qurama xalqi, oddiy chorvachilik, oddiy ro'zg'or ishlari bilan mashg'ul bo'lishgan. O'sha foydali qazilmalar topilganidan so'ng bu yerlarda ishlab chiqarish jarayonlari qizg'in tus olgan. Va bugungi kunga kelib, yuqorida aytib o'tdingiz, ochiq usulda ko'rib turganingiz Qalmoqqir koni, shu bilan birgalikda Qalmoqqir kon boshqarmasiga tegishli bo'lgan Sarchoqqa konimiz ham mavjud va muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan tamal tosh qo'yilgan Yoshlik koni ham albatta Qalmoqqir kon boshqarmasi tarkibiga kiradi. Xurshid, bilasizmi, ko'pincha mana biz kelganimizda asosan uzoqdan tomosha qilamiz. Hozir biz muxlislarimiz bilan birga, agar qarshi bo'lmasangiz, ayni mana shu konning o'tli nuqtasiga borsak-da suhbatimizni o'sha yerda davom ettirsak. Mayli, ketdik. Xurshid, mana yuqorida aytganimizdek, aynan ishlab chiqarishning olovli jarayonlari kechadigan Qalmoqqir kon boshqarmasini o'ziga xos bir nuqtasiga ham kelib oldik. Mana hozir guvohi bo'ldikki, juda katta maydon, haqiqatdan ham bundan tashqari texnikalar ham o'sha kichkinadek ko'ringan, hozir mana bu yerda texnikalarni ham ko'rdik, gigant texnikalar. Keling, hozir ikki og'iz mana shu texnikalar haqida ayting. Eshitishimga qaraganda, o'sha juda ham katta ekskavatorlar, belazlar mavjud aynan Qalmoqqir kon boshqarmasida.
Albatta, aynan Qalmoqqo'rg'on kon boshqarmasiga asosan ekskavatorlarimiz hamda burg'ulash uskunalarimiz tegishli hisoblanadi. Shu bilan birgalikda biz o'sha sanoat temir yo'l transporti boshqarmasi, texnologik transporti boshqarmasining elektrovozlari, avtobus ag'dargichlar bilan birgalikda ish jarayonini birgalikda olib boramiz albatta. Bugungi kunda Qalmoqqo'rg'on kon boshqarmasida EKG rusumli ekskavatorlarimiz ish faoliyatini olib boradi. Aynan biz hozir turganimiz markaziy karyerda 15 va albatta 15 hamda 10 kubli kovush hajmiga ega bo'lgan ekskavatorlarimiz faoliyat yuritadi. Asosiy ishlar mana shu nuqtada olib boriladi. Albatta. Albatta, asosiy kombinatimizni o'sha mis rudalar bilan ta'minlash aynan markaziy karyer zimmasiga yuklatilgan desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Shu bilan birgalikda Qalmoqqo'rg'on konida SBSH 250 MN 32 rusumli burg'ulash uskunalari ham ish faoliyatini olib boradi. Eng avvalo burg'ulash uskunalarimiz bizga o'sha kerakli hajmdagi skvajinalarimizni qazib beradilar. Undan so'ng Olmaliq metallurgiya kombinati tarkibida portlovchi materiallar ishlab chiqarish zavodi ham mavjud. Zavod vakillari, ishchi xodimlari tomonidan ushbu skvajinalarimiz portlovchi moddalar bilan to'ldiriladi. Haftaning belgilangan kunlarida karyerimizda portlovchi moddalar bilan to'ldirilgandan so'ng portlashlar olib boriladi. Bu vaqtda ya'ni o'sha ruda ochiladi. Albatta. Ya'ni bizning rudamiz umumiy oddiy xalq tilida aytadigan bo'lsak, qattiq yer shaklida bo'ladi. Portlash ishlari olib borilganidan so'ng rudalarimiz mana shunday kichik-kichik hajmda yuklashga hamda tashishga qulay bo'lgan shakllarga keltiriladi. Barcha bizning texnikalarimiz, faoliyat yuritayotgan insonlar barchasi xavfsiz masofaga olinadi hamda portlashlar olib boriladi. Portlashlardan so'ng ekskavatorlar maxsus portlash ishlari olib borilgan joylarda, ya'ni zaboylarga olib boriladi va qazishlari davom ettiriladi. Fabrikaga jo'natiladi. Albatta. Pastki qavatlardan avtobus ag'dargichlar yordamida rudalar qayta yuklash punktlariga yuboriladi. Mana ko'rib turibsizmi, qayta yuklash punktlari mavjud. Qayta yuklash punktlarida biz o'sha temir yo'l transportiga rudalarimizni ortib, keyingi texnologik jarayonni davom ettirish maqsadida mis boyichi fabrikasiga yuboriladi. Va siz ko'rib turgan rudalar tarkibida albatta bizning asosiy oladigan madanimiz bu mis rudalari hisoblanadi va qo'shimcha oltin, kumush, molibden madanlarini ham qazib olamiz. Shu yerda ta'kidlash kerak, mana hozir qo'limda turgan mana bu tosh aynan mana shu Qalmoqqo'rg'on boshqarmasidan qazib olinadigan ruda sanaladi. Rudalar mana shu ko'rinishda bo'ladi. Xo'jayin, adashmasam bu o'rtacha kattalikdagisi qazib olinadigan rudalar o'sha jo'natiladigan o'rtacha hajmda, ha, ha, o'rtacha hajmdagi. Lekin aynan mana shuni o'zi qo'lim og'ritdi, qarshi bo'lmasangiz qo'yib qo'ysam shuni. Bemalol. To'g'risi juda qo'lim og'rib ketdi, juda og'ir, juda bir o'sha mustahkam deymizmi, bilmadim qanday ta'riflasak bo'ladi. Chunki bu o'sha rudalarimiz tarkibidagi foydali qazilmalari miqdoriga qarab, albatta ularni og'irligi, shunga qarab demak, albatta qattiqligi, hajmi, albatta bu rudamiz tarkibiga bog'liq, chambarchas bog'liq. Og'ir bo'lsa tarkibida ko'proq bo'ladimi? Bir narsa deyish qiyin. Bir narsa deyish qiyin. Tushunarli. Xurshid, mana hozir biz nazarimda xuddi bir o'rtadagi qismda turgandaymiz va mana shu hozir ko'rib turibmiz, pastki qismi ham bordi, o'sha chuqurroq deymizmi? Chuqurroq qismi u yerda o'zlashtirish ishlari olib boriladimi yoki u yerdan ham ruda qabul qilinadimi, ruda olinadimi? Yuqorida aytib o'tdim, ishlab chiqarish jarayonlari butun karyerimizni turli xil nuqtalarida amalga oshiriladi. O'sha foydali qazilmalari boyligiga qarab albatta farqlanadi. Va albatta yer osti yerimizni, o'sha karyerimizni tub qismida ham ishlab chiqarish jarayonlari to'xtamaydi. Demak, u yerdan ham ruda, o'sha tarkibida mis, oltin, polimetal bo'lgan rudalar olinadi. Albatta, albatta. Pastki qismida ham. Ha, ha. Va bu jarayonlar hozir davom etyaptimi? Yana pastga qarab ketadimi yoki yoniga qarab ochiladimi? Kon qanday? Asosan mana shu Qalmoqqo'rg'on konida ustki qatlam ochish karyeri hamda sharqiy karyer pastki madanlarga yetib borish uchun ish frontlarini ochib berishga javobgar hisoblanadi. Ya'ni karyerimiz bundan buyog'iga ham albatta ham kengayib boradi, ham kengayib ham boraveradi. Bu chunki bu texnologik jarayonni buzmagan holda
ish olib borilishi lozimligi tufayli. Kering Xurshid, shu o'rinda bir ta'kidlaylik. Bu vazifalarni amalga oshirishda biz mana yuqori texnikani aytdik-da, lekin birinchi o'rinda insonlar, insonlar mehnati bilan albatta bu vazifalar hammasi amalga oshirilyapti. Umuman Qalmoqqa kon boshqarmasi katta kon. Ishchilar bir soni qiziq menga hozir qancha ishchi ishlaydi? Bugungi kunda Qalmoqqa kon boshqarmasida 2000 dan ziyod ishchi xodimlar ish faoliyatini olib boradi. Juda katta mehnat jamoasi. Albatta. Shundan 800 dan ziyodini yoshlar tashkil qiladi. Aynan. Ajoyib. 2000 dan ziyod ishchi xodimlar faoliyat yuritayotgan bo'lsa, ularning har biri biz uchun juda ham muhim. Kelgusida nimalar rejalashtirilyapti boshqarmada? Qalmoqqa kon boshqarmasi misolida hech qachon biz o'zimizga belgilangan vazifalardan past ko'rsatkichlarni maqsad qilmaymiz. Biz har doim yuqori maqsadlarni, yuqori marralarni ko'zlab harakat qilamiz. Va kelgusida albatta ishlab chiqarish hajmlarini oshirish, karyerimizni hajmlari ortishi bilan birgalikda o'sha ishlab chiqarish jarayonlarini ham takomillashtirish, yuqorida ta'kidlab o'tgan yoshlik koni ham mavjud. Albatta u yerda ish jarayonlari qizg'in ketmoqda. Kelajakda yoshlik konini o'zlashtirish bilan birgalikda ikkita karyerimizda ham juda ham katta bir mehnat jamoasini shakllantirish asosiy rejalarimizdan biri hisoblanadi. Mana shunday ajoyib ma'lumotlar uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Xurshid, mana hozir ta'kidladingiz yoshlik koni haqida. Agar qarshi bo'lmasangiz, hozir mana shunday samimiy suhbatimizni yoshlik konida davom ettirsak. Qani, yo'l oldik unda. Paytda biz yoshlik bir konidamiz. Ta'kidlash kerakki, mazkur obyekt Olmaliq kon metallurgiya kombinatining eng istiqbolli loyihalardan biri sanaladi. Korxona tarkibidagi mazkur kon hududi 11 ming gektar bo'lishi kutilayapti. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, hurmatli prezidentimiz tomonidan ilk tugma bosilgan joy ayni mana shu hudud edi. Mana shu hududda tamal toshi qo'yilgan hamda tugma bosilgach, portlash mana bu maydonda sodir bo'ladi va majoziy ma'noda qurilish ishlariga ayni mana shu daqiqalardan start berilgan edi. Ayni paytda mazkur konda konni o'zlashtirish ishlari jadal sur'atlarda amalga oshirilyapti. Xurshid, siz ayni mana shu jarayonlardagi inson sifatida bugun konning o'zlashtirish vazifalari qay darajada bajarilyapti, nima deya olasiz? 2017-yilda yuqorida aytib o'tdingiz, o'sha prezidentimiz tomonidan konni ishlab chiqarish jarayonlariga start berilgan bo'lsa, bugungi kungacha ish qizisa qiziyaptiki, hali kamayish yo'q. Boshqa karyerlarimizdan farqli o'laroq bu karyerimizda yoshlik konida 15 hamda 20 kubik rusumli ekskavatorlarimiz ko'proq. Ya'ni karyerimizni ochish jarayonidan boshlab ularni o'lchamlari bu ekskavatorlardan foydalanishimizga imkoniyat yaratadi va ishlab chiqarish hajmini oshirishga ham katta yordam beradi. Yoshlik konining o'zi ikkita karyerga bo'lingan, ya'ni bular shimoliy g'arbiy baliqdi hamda barakalli karyerlari. Boshqa konlarimizdan farqli o'laroq umuman kombinatimizda bu jarayon hali yo'lga qo'yilmagan ilk marotaba yoshlik konidan yangi qurilayotgan 3-chi mis boyitish fabrikasiga siklik oqim transporti yo'lga qo'yiladi. Ya'ni rudalarimiz mis boyitish fabrikasiga konveyerlar orqali yo'naltiriladi. Konveyer lentalari? Albatta. Bu haqida Xurshid, men ham ma'lumot eshitgan edim. Ayni mana shu konning o'zida ruda qazib olinadi va maydalanadi. Ilk bosqich vazifalari bajariladi hamda mana shunday uzun konveyer lentalari orqali 3-chi mis boyitish fabrikasiga yetkaziladi. To'ppa-to'g'ri. Rudalar va adashmasam bu juda katta bir tejamkorlikni ta'minlaydi. To'ppa-to'g'ri. Shu bilan birgalikda yana bir narsani aytib o'tishimiz lozim. Umuman Olmaliq kon metallurgiya kombinatida, xususan Qalmoqqa kon boshqarmasida ham inson omili albatta birinchi navbatda turadi. Bu bilan nima demoqchiman? Qalmoqqa konida ham, yoshlik konida ham ko'rib turganingizdek, yer osti suvlarimiz yig'ilgan qismlar mavjud, lekin bu suvlarimiz ham birinchi navbatda texnologik jarayonlarda, mis boyitish fabrikalarida ishlatiladi. Shu bilan birgalikda bilamiz, konimizda ishlab chiqarish jarayonlarida juda ham ko'p miqdorda
chang ko'tariladi va bu inson sog'lig'i uchun albatta zarar yetkazishi mumkin. Demak, aytmoqchisizki, aynan mana shu ko'rib turgan suvlarimizdan ham foydalanishyapti mutaxassislarimiz. Albatta, albatta. Bu azaldan kelayotgan texnologiyalardan biri hisoblanadi. O'sha bu suvlarimiz yordamida karyerlarimizdagi changlarimiz yo'llarga sepilgan holatda chang bosiladi. Ishlab chiqarishni ham ta'minlaydi, hatto. Albatta, albatta. Juda ajoyib va mana shunday ma'lumotlar ham bor. Bu yerdan qazib olinadigan qazilma boyliklari 13 turdagi deb eshitdim. Foydali qazilmalarning tarkibi nimaga boy? Eng asosiy bizni qazib olinadigan qazilma boyligimiz albatta bu mis molibden rudalari. Jahon bozorida mis mahsulotlarining tan narxi oshishi, ularga talab kuchliligi tufayli karyerimizda o'sha ishlab chiqarish jarayonlarini, xomashyoni qazib olish jarayonlari tezlashtirilyapti. Jahon bozorida o'z o'rnimizni mustahkamlash maqsadida nafaqat kombinatimiz, balki yurtimizni jahon bozorida o'z o'rnini mustahkamlash maqsadida asosiy qazib olinadigan mahsulot larimiz mis molibden rudalari hisoblanadi. Xurshid, hozir ko'rib turibmiz, haqiqatan juda katta ishlar amalga oshirilyapti-da. Juda katta maydon. Chuqurligi qancha hozir mana shu konni? Ayni damda yoshlik konimizni chuqurligi 235 metrgacha hozir tushilgan ayni kunda. Va bu o'lcham albatta bir joyda turgani yo'q. Kundan kunga bu o'lcham oshib boraveradi. Texnologik jarayon davom etadi va rudagacha bo'lgan ustki qatlamlarni ochish ishlari davom etmoqda. Shunday ma'lumotlar ham bor. Kelgusida aynan yoshlik koni bilan qalmoqqir konini birlashish to'g'risida bu haqda siz nima deya olasiz? Bir qarashda ko'pchilikka bu ertakdek tuyulishi mumkin. Bu erishib bo'lmaydigan maqsaddek tuyulishi mumkin. Biroq lekin ayni haqiqat. Ayni haqiqat, chunki qachonlardir mana shu yoshlik konining ochilishi ham aynan faqatgina hujjatlarda bo'lgan. Kon aniqlangan, lekin uni qachon ishlab chiqarish jarayonlari boshlanishi, qachon qazib olinishi aniq bo'lmagan. Lekin ko'rib turibsizki, bugun bu yerda juda ham qiziq ishlar olib borilmoqda. Juda katta ishlar ketyapti. Albatta, to'g'ri ma'lumotni aytib o'tdingiz. Kelajakda eng katta oliy maqsadlarimizdan bittasi Qalmoqqir koni hamda yoshlik konlari o'rtasida siz ko'rib turgan mana shu tepaliklarni barchasi ishlab chiqarish jarayonlari orqali olinganidan so'ng umumiy katta hajmga ega bo'lgan, jahonda yuqori o'rinlarga ega bo'lgan katta Oliy Ziyo nomli katta bir konimiz yuzaga keladi va mana shu oliy maqsadimizga jadal qadamlar bilan harakat qilmoqdamiz. Bilasizmi, bu juda yaxshi bir natija, aynan Olmaliq kon metallurgiya kombinati uchun va biz mana shu vazifalarni bajarishda siz va siz kabi fidoi ishchilarimizga kuch-quvvat tilaymiz. Bizning konchilarimiz nafaqat yer ustida, balki yer ostidagi konlarda ham javlon urib mehnat qilishmoqda. Aynan mana shu bugungi bayram arafasida ularni barchasini, sizni ham jumladan kasb bayrami bilan tabriklaymiz. Va konlardan keyingi jarayonlar kechadigan mis boyitish fabrikasidan hikoyamizni davom etamiz. Preview.